Damas bagaj zamogini obshivka ochmasi joyida yechib qo'yish yo'llarini o'rgatib o'tamiz hozir. Birinchi mana 3 ta boltchani yechib olamiz. Mana shuni yechib olinadi. Keyin mana bu yerda mana sim ulangani bor bagajda quloqchasiga. Shuni mana yonga olinadi. Mana shunday ochiladi mana zamogimiz. Buni hozir bitta tozalab, yog'lab qo'yamiz. Mana bagaj zamogimiz tayyor, yog'langan, sprey sepilgan, aralarga mana yog' kirib borgan. Buni endi obshivka ochmasi uni joyiga qo'yish. Mana bu simchasi mana bu yerda otyorkani tiqib, mana uni ko'tariladi qo'lcha va qo'lcha ko'tarilgandan keyin mana bu joyga o'tkazdirish kerak. Ariqchani orqa tomoniga. Mana hozir qo'yamiz mana. Mana o'tkazildi mana. Mana bunday joy ochiladi. Keyin simni mana uni ko'tarib qo'l bilan yordam berish kerak. Mana tushdi. Tushgan holati bo'ldi mana. Mana ishlayapti. Endi boltchalarini qo'yamiz joyiga. Bo'ldi.